Assalomu alaykum. Mening ismim Sherimbetov Farruh. Men sizlarga hozir Qizil Shapkacha degan ertakni aytib bermoqchiman. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Qadim-qadim zamonda bir Qizil Shapkacha degan qizcha bo'lgan ekan. Unga bir kuni oyisi ko'ylak va shapkacha sovg'a qilibdi. Bir kuni oyisi unga: "Qizil qizalog'im, o'rmondagi buvingga som solib borib ber", debdi. Keyin qizaloq: "Xo'p bo'ladi oyijon. Oyijon, siz olib bergan shapkacha va ko'ylagimni kiysam maylimi?" debdi. "Albatta, qizim, bora qol", debdi. Keyin u ko'ylagini, shapkachasini kiyib, buvisinikiga yo'l olibdi. U yo'l yursa ham mo'l yuribdi, mo'l yursa ham yo'l yuribdi. Keyin yo'ldan bo'ri aka chiqibdi. Keyin bo'ri qizil shapkachaga: "Qizil shapkacha, qayoqqa boryapsan?" debdi. "Men buvimnikiga", debdi. "Buvingnikiga nima olib boryapsan?" debdi. "Somsa olib boryapman", debdi. "Oho, mayli, seni qisqa yo'lni ko'rsatib yuboraman, yaxshimi?" debdi. "Ha", debdi. "Keyin mana bu yo'ldan borsang, qisqa yo'l, tezroq borasan", debdi. Keyin qizil shapkachani qisqa emas, uzoq yo'ldan yuboribdi. O'zi qisqa yo'ldan borib, eshikni taqillatibdi. Keyin bu skrin degan ekan, bo'ri kirib, bu jonisini yeb qo'yibdi. Keyin qizil shapkacha kelibdi. Qizil shapkacha eshikni taqillatgan ekan, "Kiring", debdi bo'ri mayin ovozda. Keyin qizil shapkacha kiribdi. Keyin bo'sining oldiga o'tirib: "Bujon, bujon, quloqlaringiz muncha katta", debdi. "Seni yaxshiroq eshitish uchun", debdi. "Bujon, bujon, ko'zlaringiz muncha katta", debdi. "Seni yaxshi ko'rish uchun", debdi. "Bujon, bujon, tishlaringiz muncha katta, seni yeyish uchun", deb hamma etib yeb qo'yibdi. Keyin bo'ri o'rmonda yursa, ovchilarga duch kelibdi. Keyin u qochayotgan ekan, qoqilib ketibdi. Keyin ovchi uni otgan ekan, ichidan qizil shapkacha va buvisi chiqibdi. Keyin ular murodu maqsadlariga yetishibdi.